Атоқли рус шоири Александр Сергеевич Пушкин таваллудининг 219 йиллигини нишонлаш муносабати билан бугун пойтахтимиздаги шоир ҳайкали қадр осилган муаззам майдонга давлат ва жамоат ташкилотлари мутасаддилари, ёзувчи ва шоирлар, адабиётшунос олимлар, миллий маданият марказлари, мамлакатимизда фаолият кўрсатаётган дипломатик корпус вакиллари ва талаба ёшлар жам бўлишди. Пушкин таваллуди Ўзбекистондаги рус миллий маданий маркази учун муҳим ва алоҳида аҳамиятга эга бўлган байрамдир. Biz har yili bu sanani katta tayyorgarlik bilan ko'tarinki kayfiyatda nishonlaymiz. 24 yil mobaynida atoqli rus shoirining haykali poyiga gullar qo'yib, uning xotirasiga hurmat-ehtirom ko'rsatish an'anaga aylangan. Garchi u rus tilida ijod qilgan bo'lsa-da, uning asarlari dunyoning ko'plab tillariga tarjima qilingan va sevib mutolaa qilinadi. Bugungi tadbirda shoirning she'rlari o'zbek tilida ham yangraydi. Ko'rib turganingizdek, bu yerga turli millat vakillari kelishgan va albatta bu bizni quvontiradi. Bunga birgina do'stlik bayrami deya ta'rif berish mumkin. Tadbirda Pushkin haykali poyiga gullar qo'yildi. Shoir ijodidan namunalar o'qildi. Rus milliy madaniyat markazi badiiy jamoasi tomonidan ijro etilgan ashula va raqslar barchaga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Davlat akademik katta teatri xonandalari Yevgeniy Onegin operasidan ariyalarni yig'ilganlar e'tiboriga havola qilishdi.